Assalomu alaykum aziz birodarlarim. Videoni keng tarqalishi uchun like bosishni unutmang. Payg'ambarimiz alayhissalom sababchi bo'lgan qilgan bilan barobardir deganlar. Inshaalloh bu sabab siz ham ajrga ega bo'lasiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Ey Muhammadning ummati. Siz o'z aka-ukalaringiz uchun nima qildingiz? Nahotki bizning Rasulimiz sallallohu alayhi va sallam rahimdillarga rahman Alloh rahim qiladi deb aytmaganmilar? Nahotki ular yerdagilarga rahimli bo'linglar va sizlarga ham osmondagi zot rahim qiladi deb aytmaganmilar? Yerdagilarga rahim qilinglar va osmondagi zot sizlarga ham rahim qiladi. Rivoyat qilinadiki, Rasulimiz sallallohu alayhi va sallam aytdilar: agar musulmon kishi kimsiz musulmon bir kishini kiyintirsa, Alloh uni jannatning yashil kiyimlari bilan kiyintiradi. Agar bir musulmon och musulmon kishini qornini to'ydirsa, Alloh uni qiyomat kuni jannat mevalari bilan to'ydiradi. Agar bir musulmon chanqoq tutgan musulmonning chanqog'ini qondirsa, Alloh uni qiyomat kuni jannatning eng yaxshi sharoblari bilan to'yintiradi. Olamlar Robbisining roziligini o'z mulki. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam rahmat qildilar. Albatta Alloh taoloning 99 ta ismi bor, bir kam 100 ta. Kim ularni sanasa, yodlasa, o'rgansa jannatga kiradi. Demak, aqidamizdagi muhim bo'lgan ishlardan Alloh taoloning siz bilan bizga tanitadigan darslarni, Asmaul Husno darslarini o'qiyapmiz. O'tgan darsimizda Alloh taoloning Al-Mavla, Hoja, Sayyid ismini o'qigan edik. Inshaalloh bugun nihoyasiga yetkazamiz va mana shu al-mavloga yaqin bo'lgan ikkinchi ismi al-vali, do'st, homiy degan ismini ham o'qigan bo'lamiz. Alloh taolo Qur'onda marhamat qiladi. Astag'idu billah. Allohu valiyul ladina amanu yukhrijuhum minaz zulumati ilan nur. Alloh mu'minlarning do'sti, valisi. Ularni zulmatlardan nurga chiqaradi. Muhammad surasida aytadi: zalika bi anna Alloha mawla alladina amanu wa anna al-kafirina la mawla lahum. Bunga sabab, ya'ni Alloh taolo mu'minlarga yordam berishiga sabab Alloh iymon keltirgan zotlarning do'sti, homisi ekanligi va kofirlar uchun esa hech qanday homiy yo'q ekanligidir. Demak, Alloh taolo siz bilan bizning mavloyimiz, hojamiz va valiyimiz, bizning do'stimiz. Alloh taolo bandasini, mu'min bandasini yaxshi ko'radi. U bilan birga bo'ladi. Banda bilan Alloh taoloni birga bo'lishligi xos suratda bo'ladi yoki umumiy suratda bo'ladi. Xos, xususiy surat va umumiy ko'rinishda. Alloh taolo Qur'onda marhamat qiladi: "Va huwa ma'akum aynama kuntum." U Alloh sizlar bilan birgadir qayerda bo'lsanglar ham. Bu umumiy birga bo'lishligi. Bu umumiy birga bo'lish shundayki, Alloh taolo mu'min bilan birga, kofir ham birga. Osmonda bo'lsa ham birga, yerda bo'lsa ham birga. Alloh taolo o'zini ilmi bilan, o'zini qudrati bilan, o'zini xohishi bilan. Bu umumiy birgalik. Banda qayerda bo'lmasin, kim bo'lmasin, qaysi yurtda, qaysi zamonda bo'lmasin, Alloh u bilan birga. Bu umumiy ko'rinishi. Endi xos ko'rinishchi. Astag'idu billah. Va anna Alloha ma'al mu'minin. Albatta Alloh mu'minlar bilan birga. Endi bu birgalik xos birgalik bo'ladi. Hamma bilan birga bo'layotganda ham emas, bu xosroq. Alloh taolo bunda mu'min bandasi bilan birga bo'lishi nima bilan bo'ladi? Yordam berishi bilan, qo'llab-quvvatlashi bilan, saqlashi bilan, tavfiq berishligi bilan. Demak, Alloh bandasi bilan birga bo'lishi ikki xil bo'ldi. Umumiy ko'rinishda va xususiy ko'rinishda. Alloh taolo mu'minlar bilan mana shunday xususiy ko'rinishda, xususiy xos birga bo'ladi. Agar Alloh biz bilan birga bo'lsa, bizga hech kimning kuchi yetmaydi. Agar Alloh bizni yaxshi ko'rsa, qolgan hammani yomon ko'rgani hech narsa emas. Allohni topgan banda hech narsani yo'qotmabdi. Allohni topgan banda hech narsani yo'qotmabdi, ammo Allohni topmagan banda hech narsaga ega bo'lmabdi. Alloh taolo bir bandasi bilan xos birga bo'lishligi bu rabboniy do'stlikni lozim qiladi. Mana Alloh taolo bir banda bilan xos bo'lsa qanday bo'ladi?
ushbu hadis qudusi siz bilan bizga buni bayon qiladi. Bilasizlar, Qur'on oyati bor, payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning hadis shariflari bor va hadis qudusi bor. Qur'on bu Alloh taoloning kalomi, Jabroil alayhissalom orqali payg'ambarimizga yuborilgan bu oyatlar, Qur'on oyatlari. Hadis payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning so'zlari. Qur'onni lafzi ham, ma'nosi ham Allohdan. Hadisni lafzi ham, ma'nosi ham payg'ambarimizdan, ammo hadis qudusi ma'nosi Allohdan, lafzi so'zlari payg'ambarimizning tilidan. Mana hadis qudusini payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam Robbisidan bizga rivoyat qilib beradi. Bu juda ko'pchiligimiz bilgan va ko'p-ko'p eshitgan hadis qudusiki, mana uni kelganda o'qiymiz. Alloh taolo bir bandasi bilan xos birga bo'lsa, Alloh taolo shu bandasini o'ziga vali deb bilsa, Allohga do'st bo'lsa qanday holat bo'ladi? Man adali valiyan faqat azantuhu bil harb. Alloh taolo aytayapti, kim mening biror do'stimga dushmanlik qilsa, men unga urush e'lon qilaman. Mening do'stimga deyapti. Allohning do'sti faqatgina mu'min kishi bo'ladi, musulmon kishi bo'ladi. Al harb kalimasi mana Qur'onda keladi. Ribo haqidagi oyat. Fa in lam taf'alu fa'zanu bi harbi min Allohi va rasulihi. Agar bizi, farmonimizni, mana shu ribodi tark qilinglar degan, ribodi qilmanglar degan buyrug'imizni bajarmasanglar, Alloh va rasuli tomonidan bo'lgan urushga tayyor turinglar. Al harb. Harb Alloh taolo urush qiladi kimga? Ribo bilan shug'ullangan kimsaga. Alloh taolo kimga qarshi urush e'lon qiladi? Allohning do'stiga dushmanlik qilgan kimsaga. Endi Alloh unga qarshi urush e'lon qilsa, bu bandaning holi nima bo'ladi? Butun yer axroni himoya qilaman desa ham, bu odamni holi vayron bo'lishiga shubha yo'q. Allohning do'stiga kim dushmanlik qilsa, Alloh bu bandaga o'zi urush e'lon qiladi. Chunki Allohning do'stiga dushmanlik qilayotgan odam haqqga dushmanlik qilayotgan odam. Haqqa dushmanlik qilayotgan odam kimga qarshi turganligini bir bilarmikan? Allohning kalomi, Allohning diniga dushmanlik qilganlarda ahvoli nima bo'ldi birodarlar? 70 yil Sovet hukumatı dinni yo'q qilish harakat qildi. Nima bo'ldi? Ha, tarix g'ildiragini oldida 70 yil hech narsa emas. Keldi ketdi. Bitta ikkita avlod ko'rdi shu hukumatni, keldi ketdi. Nima bo'ldi? Kim Allohning do'stiga dushmanlik qilsa, bu insonga qarshi Alloh taolo o'zi nima qiladi? Urush e'lon qiladi. Man adali valiyan faqat azantuhu bil harb. Kim mening biron do'stimga dushmanlik qilsa, bas unga men urush e'lon qilaman. Mana endi vali, do'st, Allohning valisi. Vali qanday inson? Qur'onda bu haqida nima deyiladi? Astag'idu billah. Ala inna awliya Allohi la khawfun alayhim va la hum yahzanun. Alladina amanu va kanu yattaqun. Vali deganda nimani tushunamiz? Bir qanaqa fikr keladi vali deganda? Vali hamchi siz bilan bizga o'xshagan odam bo'ladi. Uni quloqi 3 ta olmaydi, boshi 2 ta olmaydi. U ham yeydi, ichadi, u ham uxlaydi, u ham charchaydi, u ham siqiladi, u ham baxilligi tutadi. Hamma qator odam. Faqat vali kim? Alloh taolay aytadi: "Ogoh bo'lingiz kim? Albatta Allohning do'stlariga oxiratda biron xavfu xatar yo'qdir va ular g'amgin bo'lmaydilar." Endi kimlar ular Allohning valilari? Alladina amanu va kanu yattaqun. Ular iymon keltirib taqvo qilgan kimsalar. Mana shu odam vali bo'ladi. Iymon keltirdi, taqvo qildi. Endi kishining iymoni bilan taqvosi qancha kuchaygan sari, qancha kuchli bo'lgan sari Allohga valiligi shunchalik kuchli bo'lib boraveradi. Hammamiz iymon keltirdikmi? Alhamdulillah. Taqvo qilyapmizmi? Alhamdulillah, demak valiyimiz hammamiz. Faqat bu viloyatimiz, bu valiligimiz, Allohga do'stligimiz ana shu iymonimizning quvvati va qilayotgan taqvoimizga bog'liq ekan. Mana shu masalada endi bir-birimizdan nima qilamiz? Farq qilamiz. Demak, Allohga iymon keltirib taqvo qilgan kishi borki, u Allohning valisi. Agar birodarlar dinni, islomni, dinni hamma ma'nosini ikki og'iz so'zga sig'dirish kerak bo'ladigan bo'lsa, o'sha ikki og'iz so'z shu bo'ladi. Iymon keltirdi, taqvo qildi. Shu din. Iymon keltirdi, taqvo qildi. Payg'ambarlarning hammasi aynan mana shu narsani olib kelgan birodarlar. Astag'idu billah. Va ma arsalna min qablika min rasul illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun.
Ey Muhammad aleyhisselam, biz sizdan ilgari yuborgan har bir payg'ambarga ham hech qanday iloh yo'q. Magar mengina bordirman, bas mengagina ibodat qilinglar deb vahiy yuborganmiz. Demak shu ekan. Vali shu ekan, iymon keltirgan va taqvo qilgan odam. Ulamolar aytishadi, nihoyatul ilmi at-tauhid. Nihoyatul amali at-taqvo. Ilmning eng oxirgi nuqtasi, cho'qqisi bu tauhid. Amalning eng oxirgi yuqori cho'qqisi bu taqvo. Inson bolasi dunyoga kelib ko'p ilmlarni o'rganadi. Inson bolasi o'rgangan ilmlarning eng olisi, eng afzali bu tauhid, Allohni yakkaligi. Inson bolasi amal qiladi dunyoda, har xil amal qiladi. Lekin shu amallarning eng yaxshisi taqvo bo'ladi. Ilmning nihoyasi tauhid, amalning nihoyasi taqvo. Agar bir inson Allohni yakkada bilib, gunohdan tiyilgan bo'lsa, bu odam dinni mag'zini tushunibdi. Umar ibn Xattob roziyallohu anhu, xalifa safarda ketib borar ekan, yo'lda qo'ylarni boqib yurgan bir cho'ponga ko'zi tushdi. Sinamoqchi bo'ldi. Qo'ylardan bittasini sotmaysanmi menga dedi. Cho'pon aytdi, bu qo'ylar meniki emas. Sayyidimiki. Ha, o'ldi deb qo'yasan, yo bo'ri yeb ketdi deb qo'yasan, xalifani tanimayapti. Cho'pon aytdi, vallohi pul menga juda ham zaril hozir. Pul juda ham zaril. Agar o'ldi desam, bo'ri yeb ketdi desam, sayyidim ishonadi. Lekin Allohchi dedi. Mana dinda ma'nosi bor. Hammani oldayman, hammani uddalayman, lekin Allohnichi? Mana shu odam dinni mag'zini tushunibdi. Dinni asliga qo'lini qo'yibdi. Allohchi. Iymon keltirdi va qo'rqdi. Inson Allohni tanidi. Valilikka shu narsaniki o'zi kifoya qiladimi? Yo'q. Endi amal kerak. Aytdi-ku, ishonish kerak, iymon keltirish kerak va qo'rqish kerak. Faman kana yarju liqa robbihi faly'amal amalan solihan. Kim Alloh taoloning diydoridan umidi bo'lsa, Alloh taoloning jamoliga boqishidan umidi bo'lsa, bas solih amal qilsin. Demak, iymon keltirishida o'zi kifoya qilmaydi. Endi nima kerak? Endi nima kerak? Solih amal kerak. Iymon va solih amal. Ishonib qo'yishlikda o'zi, Alloh taologa iymon keltirib qo'yishlikda o'zi amalsiz. Sizni valilikka yetaklamaydi. Chunki birodarlar, iblis Allohni Rob ekanligini tan olgan. Aziz ekanligini tan olgan. Yaratuvchi ekanligini tan olgan. Qayta tiriltiruvchi ekanligini bilgan. Lekin amali bo'lmaganligi uchun, itoati bo'lmaganligi uchun u layin bo'lib ketaverdi. Biz ham ishonamiz Allohga deydi. Lekin bironta haromdan taqvo qilmaydi. Biz ham Allohga iymon keltirganmiz deydi. Bironta farzni bajarmaydi. Bu odamni iymoni iblisi iymon emasmikin? Oyat qiling. Astag'fir billah. Qala fa bi izzatika la ughayyannahum ajma'in. Iblis aytdi. Endi sening qudratingga qasam, albatta ularning hammasini yo'ldan ozdiraman. Anzirni ila yawmi yub'atsun. Qiyomat kunigacha meni tirik qoldirgin. Xalaqtani minnar. Xalaqtani minnar. Meni olovdan yaratding. Yaratganini tan olyapti. Qiyomatda qayta tirilishini tan olyapti. Azizligini, robligini tan olyapti, lekin itoat qilmayapti, amal qilmayapti. Shuning uchun birodarlar, biz Alloh taoloning valilaridan bo'lishimiz uchun bizda ikkita narsa bo'lishi kerak ekan. Iymon va taqvoli amal. Shunda biz vali bo'lishimiz mumkin. Ishonishlikni o'zi kifoya qilmaydi. Mana endi valilik kimligini tushunib oldik. Demak, hammamiz vali bo'lishlikka imkoniyatimiz bor ekan. Iymon keltirdik, amal qildik, taqvo qilaylik. Endi siz bilan bizni insonni valilik manzilatiga olib boruvchi martabalar. Endi nima qilsak valilar qatorida bo'lamiz. Hadis qudusini davom etkizamiz. Alloh taolo aytadi: "Va ma taqarraba ilayya 'abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma iftaradtu alayh." Bandam uning zimmasiga farz qilganimdan boshqa men uchun sevimli bo'lgan biror narsa bilan menga suyukli bo'la olmaydi. Alloh taologa siz bilan bizni eng yaqin qiladigan amalni eng zo'ri bu farzlar. Undan keyin nafillar. Alloh taologa yaqin bo'lmoqchimisiz? Birinchi navbatda farzni bajaring.
farzni qilganda Allohga banda tezroq yaqinlashadi. Avvalambor farz, keyin orqasidan nafil. Shuning uchun Rabbimiz aytayaptiki, banda menga eng yaqin bo'ladigan, men uchun eng sevimli bo'lgan amal u qilishi mumkin bo'lgan. Nima ekan? Farzlar ekan. Agar banda Allohning amrida mustaqim bo'lsa, salomat bo'ladi. Agar amallarni qoyim qilsa, saodatli bo'ladi. Yana qaytaramiz. Banda Allohning amrida mustaqim tursa, salomat bo'ladi. Allohning amallarini, buyurgan amallarni bajarsa, saodatli bo'ladi. Endi salomat bo'lish bilan saodatli bo'lishda farqi bor albatta. Har bitta odam ham salomat bo'lishni xohlaydi, ham saodatli bo'lishni xohlaydi. Bu narsa faqat iymon bilan, amal bilan bo'ladi. Iymon keltirdingiz, salomatsiz, amaldasiz, saodatlisiz. Alloh taolo nimani farz qilgan bo'lsa bizga, mana aytyapmiz, banda farzni bajarsa Allohga eng oson yo'l ekan yaqin bo'lishdi. Va bu farzlar bizni mutlaq hayotimizga, tabiatimizga, fitratimizga to'g'ri keladi. Masalan, ovqat yeyish farz. Bu narsa uni fitratiga, tabiatiga muvofiq keladi. Havo olish farz, chunki havo olmasa o'lib qoladi. Havo olish ham uni fitratiga, tabiatiga to'g'ri keladi. Suv ichish ham shunaqa. Endi birodarlar, siz bilan biz qiladigan farz amallar ham xuddi suv, havo, ovqat bizga muvofiq kelgandek vujudimizga. Farzlar shunday muvofiq keladi. Hamma qila oladi. Hamma zamonda qila oladi. Shuning uchun farz. Agar kishi farzni nimaligini tushunsa, haromni nimaligini tushunsa, shunda din uni ozodligini, hurriyatini cheklaydigan to'siq emas, balki uni saodatini kafillaydigan sabab ekanligini tushunadi. Qaytaraman. Farzni nimaligini tushunsa, haromni nimaligini anglasa, din uni hurligini, ozodligini cheklaydigan to'siq emas, balki buni saodatini ta'minlaydigan sabab ekanligini tushunadi. Agar shuni tushungan bo'lsak, biz zo'r dindor ekanmiz. Dindan, ibodatdan uzoq yurgan aka-ukalarimizni qarasangiz, nimaga masjidga kirishdan o'zini tiyadi? Chunki mana-mana ishni qila olmay qolaman deydi. Yo'q, u seni to'smaydi, aksincha seni saodatingga sabab bo'ladi. Birinchisi farz bo'ldi, Allohga vali bo'lishlik uchun qilishimiz kerak bo'lgan ish. Ikkinchisi nafil. Wa ma yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibba. Bandam nafil ibodatlarni bajarish bilan menga suyukli bo'ladi. Alloh taolo siz bilan bizni bandam deyapti. Nafil amalda Allohni bandasi qilar ekan, boshqalar emas. Allohni bandasi farzni bajaradi-da, uchinchi nafilni ham qiladi. Allohni bandasi nafilni qiladi. Alloh taolo bilan qiladigan muomalamiz birodarlar aniq ravshan. Chunki Alloh taolo nima qilsak rozi bo'ladi, nima qilsak norozi bo'ladi, buni o'zining kitobida bayon qilib qo'ygan. Ammo odamlar bilan qiladigan muomalamizda aniqlik ravshani yo'q. Chunki bitta odam qiziqqon, bittasi og'ir bosiq, bittasi injiq, bittasi bag'ri keng, bittasi baxil, bittasi saxovatli. Ular bilan muomala qilayotganingizda muayyan andoza shablon yo'q. Masalan, qiziqqon odam bilan muomala qilyapsiz, peli kelib qolgan paytda shart bilgan ishini qilib qo'yishi mumkin. Odamlar bilan qilayotgan muomalamizda aniq bir andoza bo'lmaydi. Doim hushyor turish kerak. Ammo Robbimiz bilan qiladigan muomala aniq. Chunki innalloha yuhibbul mutawakkilin. Alloh tavakkal qiladiganlarni yaxshi ko'radi. Innalloha yuhibbul muhsinin. Alloh yaxshilik qiluvchilarni yaxshi ko'radi. Va yuhibbul mutatahhirin. O'zini doim pok tutishni yaxshi ko'radiganlar yaxshi ko'radi. Innalloha yuhibbut tawabin. Alloh tavba qiluvchilarni yaxshi ko'radi. Alloh bilan qiladigan muomalamiz birodarlar aniq, ravshan va o'zgarmaydi. Shunaqa bo'lsa Alloh yaxshi ko'raveradi. Ammo odamlarchi? Bu yerda bir juda ham bir nozik nuqta bor. Agar banda Alloh tomonga qarab bir qadam bossa, Alloh u tarafga qarab bir necha qadam bosadi. Banda Alloh taologa qayta bo'ldi endi tavba qilay degan fikrni kallasiga olib kelishligi bilan hali hech narsa qilmadi qaraylar. Bo'ldi endi bugundan ichmayman dedi. Bo'ldi bugundan boshlab namozni boshlayman dedi. Shu fikr kallasiga kelishligi bilan Alloh taolo shu bandani qalbiga saodatni berib qo'yadi. Xotirjamlik berib qo'yadi, taskin berib qo'yadi. Shu etapdan o'tganmiz ko'pchiligimiz. Bo'ldi.
ettadan namozni boshlayman deganingizda bilasizmi qanaqa mazza qilgansiz? Eslangda. Bo'ldi. Sigaretni tashladim bugundan boshlab dedingiz. O'sha momentni eslangda. Alloh taolo bandasini tavbasiga shuna bir mushtoq bo'lib turadi. Alloh taolo bandasini tavba qilishini shunaqa yaxshi ko'radi, hali hech narsa qilmadi. Nima qildi faqat? Bo'ldi. Ertadan bomdodga chiqib namozni boshlayman deyishiga bilasizmi qanaqa xotirjam bo'ladi qalbi? Demak, Alloh tomonidan ijobat, Alloh taolo tomonidan javob nima bo'lar ekan? Juda ham tez bo'lar ekan. Asarlarda keltiriladi. Law ya'lamul mu'ridun intizori lahum va shauqi ila tarki ma'asihim la taqatta'at awsaluhum min hubbi va lamatu shauqan ilay hadhihi iradati bil mu'ridin fa kayfa bil muqbilin. Asarlarda keltirilyapti, lekin eshiting qanaqa ajib. Agar deydi Alloh taolo, agar mendan yuz o'girganlar meni ularga bo'lgan intizorligimni, ma'siyatlarni tark qilishlariga bo'lgan shavqimni bilsa edi, ularning qalblari menga bo'lgan muhabbatdan uzilib ketgan bo'lar, hamda menga bo'lgan shavqlaridan vafot etgan bo'lardilar. Mendan yuz o'girayotganlarni menga qaytishligiga qanchalar mushtoqligimi, qanchalar shuni yaxshi ko'rishimi bilganida o'lib qolardi qalbi erib. Mendan yuz o'girganlarga bo'lgan irodam shunday. Endi menga iqbol qilayotganlarga nisbatan irodam qanday bo'lardi? Birodarlar, bizdan Alloh tomonga bir qadam bo'lsa, Robbimiz qalbimizga xotirjamlik beradi. Taskinni beradi. Banda Alloh tomonga bir qadam bossa, Allohning valilari qatorida bo'lishni xolasa, farzni bajarsa, nafilni bajarsa, Robbisi qanaqa xursand bo'ladi, bilasizmi? Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Imom Muslimning sahihlarida ushbu hadisni keltiradilar. Lallohi ashaddu farahan bi tawbati abdihi hina yatub ilayhi min ahadikum kana ala rohilatihi bi ardi fulan. Alloh bir bandasi tavba qilganda shunaqa xursand bo'ladiki, qanday xursand bo'ladi? Rostlatyaptilar. Sizlardan bir kishi safarga chiqdi. Tuyasini ustiga hamma ozuqasi, suvi, hamma tadorigini yuklab olgan. Sahroda ketayotganda tuyasi qochib ketdi. Quvdi yeta olmadi. Hech narsa yo'q. Sahroda o'rtasida. Endi nimani kutish qoldi xolos? O'lishini. Hali odam o'tirdi, uxlab qoldi. Uyg'onsa tuyasi ustida turibdi. Shart turib shu yerda tuyani. Buni xursandchiligi qanaqa bo'ladi? Alloh bandasi tavba qilganda shu qadar xursand bo'ladiki, sizlardan biringizning minib turgan tuyasi cho'l yerda qo'lidan chiqib qotsa, taomi va ichimligi tuyasida bo'lsa, u kishi tuyasidan umidini uzib, daraxt soyasida yotganida qarasaki tuyasi oldida turgan bo'lsa, uning tizginidan ushlab qattiq xursand bo'lganidan shunaqa xursand bo'lib ketdiki, Allohim, sen mening bandamsan, men seni Robbiman deb o'radi. Nimadan? Xursandchiligidan. O'zi nima demoqchi edi? Allohim, sen meni Robbimsan, men seni bandangman demoqchi edi, lekin xursandchiligidan shu darajada bir to'lqinlanib ketganidan sen meni bandamsan, men seni Robbiman deb o'rayapti. Allohni xursand bo'lishligi, birodarlar, bundan ham ko'proq bo'ladi. Agar banda nima qilsa Alloh tomonga, o'zi kerakmi bandasini tavba qilishi Allohga? Allohga bir narsa kerakmi o'zi? Bu nimani belgisi? Alloh siz bilan bizni qanchalar yaxshi ko'rishligini belgisi. Mana shunday Robbimiz bor, birodarlar. Mana shunday Robbimizga biz vali bo'lishga intilishligimiz kerak bo'ladi. Agar Alloh bizni yaxshi ko'rsa, birodarlar, qolganlarni yomon ko'rganligini bizga parvosi yo'q. Agar Alloh taolo siz bilan bizni aziz qilgan bo'lsa, bandalarni xor qilgani bizga qizig'i yo'q. Agar Alloh biz bilan birga bo'lgan bo'lsa, hech kimni kuchi yetmaydi bizga. Agar Alloh bizga qarshi bo'lsa, bizga hech kimni foydasi tegmaydi. Xo'p, mana Alloh taoloning do'sti kim ekan? Iymon keltirgan, taqvo qilgan kishi ekan. Keyingi aytgan narsamiz, banda qanday qilsa Alloh taoloning valisiga aylanadi? Farzni bajarsa, nafilni bajarsa. Xo'p, buni ham qildi deylik. Endi Alloh yaxshi ko'rdi shu bandasini. Vali qildi o'ziga. Endi buni qadan bilamiz? Vali bo'ldikmikin biz? Mana endi hadis qudusi davomini o'qiymiz. Fa iza ahbabtuhu
kuntu sam'ahu allazi yasma'u bi. Naflada qilarkan men uni yaxshi ko'rib qolaman dedi. Yaxshi ko'rib qoldi, o'ziga do'st qildi. Endi do'st bo'lganligining alomatini ko'ring. Bas agar uni yaxshi ko'rib qolsam, men uning eshitadigan qulog'i bo'laman. Qulog'ingizga faqat Allohni rozi qiladigan narsa kirganda rozi bo'lasiz. Allohni norozi qiladigan narsa qulog'ingizga kirsa, bundan norozi bo'lasiz. O'lchovingiz bor endi sizga. To'g'ri kelgan narsani eshitib qo'yavermaysiz. To'g'ri kelgan gapga quloq tutib qo'yavermaysiz. Chunki Robbi sizni yaxshi ko'rdi, quloqingizni isloq qildi. Qarang, inson umri davomida millionlagan mavzuda suhbat quradi. Millionlagan temani eshitadi. Endi bularning ichida qaysinisi botil, qaysinisi haq, agar o'ziga qolsa ajrata olmaydi. Chunki birodarlar, botilning turi ko'p. Botilning turi ko'p. Agar Alloh taolo o'zi qulog'ini ochmasa, o'zi qulog'ini isloq qilmasa, eshitgan narsasini to'g'ri deb ketaveradi. Hozir shunaqa zamon. Hozir odamlarni hayotini, ongini, dunyo qarashini ommaviy axborot vositalari boshqaryapti. To'g'rimi? Bitta kanal ochasiz YouTube'ga, bitta odamni suratga olib, videoga olib turib, qo'yib tagiga bir narsalar yozasiz, tuhmat bo'xtonlarni qilasiz, ketdi. Ketaveradi. Mana bu suratga tushgan ekan, u man tashqi bo'lganiga aql yetmaydi. Photoshop bor, xullas ming xil programma bor. Musulmon odam shunday bir narsani eshitgan paytda qabul qila olmaydi. Inja akun fasiqun binabayin fatabayyanu degan Qur'onda Alloh. Ey iymon keltirganlar, bir fosiq xabar olib kelsa, bir fosiq kishi xabar olib kelsa, tekshiringlar degan. Ishonmay tur bunga deydi. Hozir juda oson bo'lib qoldi odamlarda haqdan burib yuborishlik, kallasiga bir noto'g'ri fikrlar kirgizib qo'yishlik. Ammo Alloh o'ziga do'st tutgan valisini qulog'i bu narsalarni qabul qila olmaydi. Xo'p, birinchisi demak, Alloh taolo agar bir bandani o'ziga vali qilgan bo'lsa, nima qilar ekan? Uni quloqini isloq qilar ekan. Ikkinchisi va basaruhu allazi yubsiru bihi. Agar Alloh do'st qilgan bo'lsa, uni ko'radigan ko'zi uzun bo'laman, deyapti Alloh taolo. Ko'zimiz ko'rib turgan narsalarni birodarlar, zohiri bor, botini bor. Tashqi ko'rinishi bor, orqasidagi haqiqati bor. Mu'min odam juda bir hashamatli balat imoratni ko'radi. Nohatta bir katta pul sarflangan, lekin shu pulni sarflagan odam haromdan pul topgan. Giyohvand modda sotgan, tuhmat qilgan, bo'xton qilgan, riboga pul bergan. Bu imorat har qancha chiroyli bo'lmasin, bu mu'min bu uyda egasini hurmat qilmaydi, haqir ko'radi. Chunki uni ko'zida bu banda Allohning ko'zida haqir bo'lganligi uchun bu bandaning ko'zida ham haqir. Endi oddiyroq solingan uy egasi haloldan pul topgan, halollik bilan tirishchilik qilgan. Bu odamni hurmat qiladi. Ko'zimiz ko'rgan narsaning orqasida birodarlar haqiqati bor. Alloh do'st qilgan bo'lsa sizni o'ziga, mana shu haqiqatni ko'radigan qilib qo'yadi. Demak, Alloh sizni o'ziga vali qilgan bo'lsa, eshitadigan quloqingiz Alloh bo'ladi. Ko'radigan ko'zingiz Alloh bo'ladi. Keyingisi, va yadahul lati yabtishu biha. Ushlaydigan qo'li ham o'zim bo'laman, deydi Alloh taolo. Alloh agar o'ziga vali qilsa, qo'limiz harom narsaga bormaydi. Tarozidan urmaydi. Biroda haq qolsa, olib beradi. To'rtinchisi, va rijlahul lati yamshi biha. Yuradigan oyog'i ham o'zim bo'laman, deyapti. Gunoh ma'siyatga yurmaydi. Harom ishga yurmaydi, chunki Allohning valisi. O'zimizdan istaylik. Ko'zimiz, quloqimiz, qo'limiz, oyog'imiz mana shunday turibdimi? Ha, shunday turibdi. Alhamdulillah. Endi nima bor bizga buni buyog'iga? Agar shunday bo'lsa, nima bor bizga? Va insalani la utiyanna. Endi shu banda mendan so'rasa, albatta so'raganini beraman. Ya'ni duosi mustajob kishilardan. Duosi ijobat bo'ladigan kishilardan. Allohu valiyul ladina amanu. Alloh iymon keltirganlarning do'sti. Birodar, iymon keltirdik, taqvo qildik. Alhamdulillah. Farzni bajardik, nafilni ado qildik. Alhamdulillah. Alloh taolo ko'radigan ko'zimiz, eshitadigan quloqimiz, ushlaydigan qo'limiz, bosadigan oyog'imiz bo'ldi. Alhamdulillah. Duo qilsin, deyapti Alloh taolo. Ijobat qilaman. Duo qilgan paytimizda birodar, ijobat bo'lishigida shubhalanmaylik. Wala in ista'adani la'uizanna. Agar mendan panoh tilasa, albatta unga panoh beraman.
Alloh valiyullazina amanu. Alloh mu'minlarning valisidir. Buni ma'nosi nima? Alloh o'zini do'stlarini, valilarini qo'llaydi, nusrat beradi, himoya qiladi. Demak, al-vali Alloh taoloning mana shu ismi, al-vali ismi, al-mavlo ismi odam bolasi uchun, mu'min kishi uchun eng yaqin ismlardir. Abu Hurayra roziyallohu anhu'dan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Alloh taolo dedi: Kim mening biror do'stimga dushmanlik qilsa, unga urush e'lon qilaman. Bandam uning zimmasiga farz qilganimdan boshqa men uchun sevimli bo'lgan biror narsa bilan menga suyukli bo'la olmaydi. Bandam nafl ibodatlarni bajarish bilan menga suyukli bo'lib boraveradi, hatto uni yaxshi ko'rib qolaman. Agar uni yaxshi ko'rib qolsam, uning eshitadigan qulog'i bo'laman. Ko'radigan ko'zi bo'laman, tutadigan qo'li bo'laman, yuradigan oyog'i bo'laman. Agar mendan biror narsani so'rasa, albatta unga ato qilaman. Agar mendan biror narsadan panoh tilasa, albatta unga panoh beraman. Aqulu qawli hada va astagfirullohi li va lakum. Assalomu alaykum va rahmatullohi ta'ala va barakatuh. Assalomu alaykum yurtdoshlar. Uzmigrant servis sizga o'zining xizmatlarini taqdim etadi. Agar siz Rossiya davlatiga kirishda qandaydir deportatsiya yoki zabrit olgan bo'lsangiz, kimga tekshirishni bilmay ikkilanib yuribmisiz? Albatta, bizda hamma ma'lumotlar garantiya asosida tekshirib beriladi. Agar sizda deportatsiya yoki zabrit bo'ladigan bo'lsa, qachon, kim tomonidan qo'yilgan, nima sababdan qo'yilganligi, qaysi statya bo'yicha qo'yilganligi, necha yil bo'lganligi hamma ma'lumotlar to'liq holatda taqdim etiladi va barcha ma'lumotlar o'zingizga Telegram yoki WhatsApp orqali o'zingizga jo'natib beramiz. Va shu bilan birgalikda deportatsiya zapritni ochish imkoniyati bor yoki yo'qligini ham ko'rib chiqamiz. Qaytgancha Rossiyadan O'zbekistonga yoki da Tojikistonga, Qirg'izistonga aviabiletlar kerak bo'ladigan bo'lsa, eng arzon narxlarda biletlar ham sotib olishingiz mumkin.